Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari. Buqa ishqozlar. Bugungi sana o'rtoqlar 30-chi oktyabr haftaning dushanba kuni. Hammamizga birinchi kun muborak bo'lsin. Mana charchoqlar chiqdi, hamma ishda. Maza qilib dam olib tomosha qilinglar video rolikka. Har doimgidek Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekda joylashgan Ulug' akam, Aziz akamgina fermasidan video obzori boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Odil aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'r, xudoga shukr. Tinchmisiz? Yaxshi kelib oldingizmi aka? Ha. Xo'p, obunachilar hammasiga salom deb qolamiz aka. Ish boshladik. Ishni boshlab oldik, mana avliya ko'rlarimiz kelgan. Xo'p, bu yerda hozir 75 bosh avliya ko'limiz bor. 75 bosh avliya ko'limiz bor. Nima bor? Assortimentga. Xo'p, assortimentga aka kichkina mayda sementallarimiz bor. Sementallarimiz bor. Keyin nariga tashqarida ham 7-8 sementalimiz bor. Buning ichida hozir mana 4 semental bor, qolgani avlekol, 70 bittasi avlekol. Ko'rsatib anaqa, bu qoramiz 9 milliondan aka 12 milliongacha. Tanlab olishiga qani? Tanlab olishga 12 milliondan. Tanlab olishga 12 milliondan. Ha, tanlab olishga 12 milliondan. Maydalarni olsa 9 milliondan. İyi yani azroq xayri bor ekan. Shu etilayotgan summani ichidami dastlabki yo ustiga minadimi? Yo yo yo, ichida aka. Ichida? Ha, ichida aka. Mana Qoraqalpoqli akalarimiz olgan, Surxondaryoli akalarimiz olgan hammasini qilib beryapmiz aka. Surxondaryoga xudo xolasi nechta ketdi? 15 ta, 20 ta, 21 ta ketyapti obshi. 21 ta ketdi. 15 tasi 15 ta bir odamni, 6 ta bir odamni. 6 tasi qaya? U ham Surxondaryo, Qoraqalpoq. Yo'q, Surxondaryo. A, 10 ta Qoraqalpoqqa mana. Mana hurmatli obunachilar ko'rib, o'zingizlar baho berib, like'larni bosib qo'yaverasizlar. Bo'ladi. Yo'q. Hozir. Xo'sh. Bular 9 milliondan 12 milliongacha. Ha, 9 milliondan 12 milliongacha. Azbek? Ha. Endi nima deb demoqchi edim-i? Bonuslar qanaqa aksiyalar? Aka, aksiyalari o'zini yo'lda qilib beramiz aka, xudo xolasa. O'zini yo'lda qilib beramiz. Mana kecha 5 millionlik mollarimiz borib berib yordim aka. Ona xonga berib yordim. 3-tasini, 2-tasini boshqa odam olib ketdi. Aka bir onaxonimiz keldi, yana 3 safardan keyin bir kelaverdi, berib yordim bittasini, bittasini bir akamiz bor ekan, qiynalganroq ekan, berib yordim uni ham. 5-ta olib kelaverdim, 5 millionlik qilib berdim. 3-tasini onaxonga berib yordim, onaxonga aytdim, yana 2-tasini olib beraman ona dedim. Duo qilib qo'ydilar aka, hammalaringiz nomlaringizdan. Qarang, mana so'yib sotadi, so'yib go'sht tarqatadiganlarga tayyori bormi bizaga? Bor, bor, bor. Anular ichida. Bor, bor, bor. Tarozga nech bilan qo'yasiz so'yib yorishga? Masalan, mana Begobodga 20 tani bir joyga olsa, 39,5 ming, ichidan tanlab olayotgan bo'lsa 40 ming so'm. 500 so'm razisi qaladi, aka. 500 so'm, aka. 500 so'm. Mana o'rtoqlar, mabodo bitta yengini yaratib bizga telefon qilsanglar, qaysi kanaldan ko'rdi, so'rasa, mabodo choro hozir o'ringlar mana. Ko'rganlar, mana shu buqalar so'yib tarqatadiganlarga, ana mahallada bor ekan-ku, mahalla komissiyalari so'yib xalqqa tarqatadi. Aka, bularni boqsa ham bo'ladi, aka. Boqishga ham zo'r mollar, aka. Boqishga ham zo'r. Bu qolar uruqqa, aka. Uruqqa yaxshi mollar. Buni so'yish jalka hozir. Odilbek aka. Bularni so'yish hali jalka, aka. Bular hali unaqa hali o'ziga yog' olmaganda. Bularni boqsa nasib bo'lsa kelajagi bor mollarda, aka. Buni so'yib o'l qilgandan ko'ra boqish kerak maza qilib. Nima qilasiz? Nariga qo'rayga tushamiz hali keyingisiga. Nariga qo'rani ko'ray. O'tiylik oldiga. O'zing aka. Bunisi nechta? Qovoz akalarimizga aka, buni bitta o'zini olsa 11 million bu kam bu. Kami bor-a? Ha. A mana yonida qarang, mana odamlar aytishi mumkin, mana yonida ayman. Mana emindi mana. Mana shu mollar so'rasa 8,5 million so'm. 8,5 million? 8,5 million so'm aka. Bu qoramda aka, mana shu qoramda 8,5 milliondan mol boshlanadi. 8,5 milliondan. 10,5 milliongacha bu qoramda. 10,5 mi? 10,5 milliongacha. 8,5 dan 10,5 millionga. 8,5 milliondan 10,5 million. Agar hammasini bitta joyga olsa aka 9 milliondan. Quyuq suvi ichida. Quyuq suvi bir joyga olsa o'tdi qaytisi yo'q aka. Dastavkasi ichida 9 milliondan. Mana shu qoram. Gedetda 57 bosh, 58 bosh. O'zi jami nechta bor? Hammasi. O, dalada yurganlarni ham ko'rsatamiz hozir. Hali ham 400 ta oldi, kecha 100 tadan zotroq sotgan bo'lsa, gedetda 280 ta, 290 ta mol qolgan. Hozir-a? Ha, 300 ta yaqin mol qoldi aka. Endi sanab hisoblab chiqish kerak, hisoblaganimiz yo'q aka buni. Endi bugun xudo xolasa abetdan keyin bir hisoblaymiz. 400 tadan zotroq oldi kecha. Kecha 100 tadan zotroq mol sotdik. Mana o'rtoqlar. Aka, sizga nima kerak?
kerak, Angus. Angus? Nech puligi ki mojaloz? 3.5 kerak. Xo'p, nech nechta olasiz? 3ta. 3ta azbi? 3ta olishar ekan. Lakas tashlaymiz aka bo'lsa hozir. Qattasizlar? Yo'q, biz Samarqandga da o'z yo'lga chiqamiz aniq bo'lsa. Mana, bormi? Bor, bor aka, kelaveringlar bemalol aka. Bugun tushgani bormi yangi? Yo'q aka, kecha tushgandanmi? Samarqandlikman degan. Mani o'zim ham Samarqandlikman aka, katta Qo'rg'ondanmi? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir video chiqyapti. Hozir chiqadi, 1 soatda video chiqadi aka. Bo'ldi, bo'ldi aka, chiqaveringlar, xudo xohlasa aka, molsiz ketmaysizlar. Azbek edi. Azbek. Yaxshi bir aytdan shu telefonga Telegram qilib o'rgan. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Tashab beraman aka, xo'p bo'ladi. Video ketdi, to'xtatilgan yo'q. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Ketdik, endi qarang, mana dodamniki. Ha, dodamniki. Akechada mana mana bunaqalar. Hali olganga 10.5 million. 10.5 milliondan. Agar quyuq suv olgan odamga. Quyuq suv olgan odamga 9 milliondan. Ber oraman. Ber oraman. 9 milliondan. Mana o'rda ola. Xohlasa layklarni bosib qarsillatib. Mana mana bular sotilgan aka Surxondaryoga. Ketdi. 8 milliondan berganman aka. Bilan ha? Ha. 6 ta berdim, 2 ta 7 milliondan qilib berdim Surxondaryoga. 4 ta 8 milliondan qilib berdim. Ko'rib o'zlari baho beraveradi, xudo xohlasa. Akam ondan bo'yini so'rabdi. Endi mana mana shu mol bo'layotgan bo'lsa, 1 metrdan balantroq aka. 1 metrdan? Ha, 1 metrdan balantroq, 1.5. Mana shunaqa aka. Ko'p obunachilarimiz kecha kommentariyadan yozibdi. Bo'ylarini aytinglar deb. Mana aka, 1 metrdan baland mana bu. Mana bunisi ham 1 metrdan kam emas aka. Mollar. Mollarning ichida aka 1 metrdan kami yo'q. Onalar 1.15. Mana shunaqa keladi kattalari. Kattalari? Ha, 1.15, 1.10. Eng kichkina molimiz ham 1 metrdan kam emas aka, metr qo'yib etsa metr qo'yib beraveramiz aka. Shvet ham bor ekan, shvet ishqozlar. Ha, shvet ishqozlar, ikkita shvetimiz bor aka. Pulini kelish olib kichkina. Shuni o'zini yolg'iz nech pul qilyapti? Aka, shuni o'zini bo'layotgan bo'lsa aka 10 million so'm. 10 million ha? Ha. 10 million. Buni sheriga aylar, nariyoqda. O, mana shu shvet. Shvet, ikkita shvet. Boqsa yaxshi. Yaxshi mol bo'ladi, sizlarga bilasiz bizda misol uchun. Agar anu bizdan 4 oy oldin, 5 oy oldin olib ko'rib o'tirgan ukalarimiz bo'lsa, effekt qanaqaligini kommentariyaga yozib qoldirib qo'yaveringlar. O'zgarganmi, o'zgarmagan molinglar. Shunday. Baribir eski olgan odamlar ham ko'radi bizani. Shunday aka. Ketdik, keyingi qo'raga o'tamiz. Bu qo'ra 9 milliondan baraka. 9 milliondan aka, qo'rani hammasini olsa 9 million so'mdan, buni ichida 2ta qo'nojini olib. 7 millionlik qolmadi-a? Yo, 7 millionlik qolmadi aka. Odamlar kecha sal qol o'zimdan ham kutib qolishga aka. Kecha savdoni ustida savdo telefonga ham javob bera olmadim aka, obunachilar ko'p telefonga javob bera olmagan kechasi hammasi atvet qilib chiqdim. Ko'tara olmay qolganlarim bo'lsa uzr so'rayman, men nima bor aka. Bu mollarning ichida 2ta qo'nojini bor aka. Agar 2ta qo'nojini o'zini addenni olayotgan bo'lsa aka, 7.5 milliondan 15 millionga bera olaman. Shuni ham aytib qo'yaman. 2ta addenni 7.5dan. Ha. Bo'ldi, o'rtada. Keyin qo'rqib o'tamiz. Bo'ldi. Ketdi, bosdim. Hojaga bularni ta'rifini keltiring. Nima ekan buni? Nimadan boshlanadi? Aka, bularni ta'rifi mana aka ketilganlarchi. Ha, 10 bittani Xorazmga berdim. 10 bittani Xorazmning akamizga berdim. Xo'p, buni ichida hozir mana avliyo ko'rlarimiz qoldi. Bochka bochka avliyo ko'rlar dedi-ku. Mana aka qarang. Olib ketdi bir xil to'rburchak tuxum. Aka. Bular xudo xohlasa boqqan odam maza qiladi. 10 bitta ketdi bu. Ha, 10 bitta ketdi aka. 10 bitta ketdi. Avliyo ko'rlarim qoldi. Mana bitta Angus xonajinim bor. Angus xonajini o'zini olgan odamga 9 million so'm. 9 million? Mana mana sementalchan olgan odamga 10.5 million, 10 million qilib beraman. Mana 1 2 3 4 5 ta avliyo ko'limni olgan odamga aka, bir joyga 5 avni bir joyga olsa aka 13.5 million xayri bor. Mana mana qizil Angusdan olgan odamga 12 million so'm. Qizil Angusdan olgan odam 12 million so'm. İçide 3'te şahlı mal kalırdı. Şahlı kalırdı. İyi bana bu avliyo ko'l bu. Yani şüvet avliyo ko'l. Yani bu avliyo ko'lle koşulmaya bu. Asıl 12 milyondan beri ama. Bu ne? Yani kâmi var. Kâmi var. Aki boyları bura ondan kâmmez. Yani okurup durgandır siz. Bura ondan kâmmez boyları. Onacın en boyu bura ondan kâmmez. Yitte avliyo onacın.
Bahorda xudo xolasa qochib sigir qilsa bo'ladi uni acha demak. Bulach. Bularim aka kattalarim. Mana bu katta voqalar aka 19 milliondan 22 milliongacha. Kattalar. 19 million ana. Ha, 19 milliondan 22 milliongacha. Mana bu bitta kattamiz bu. Agar o'zini olamansa 25 million so'm, taroziga 40 million so'm. Taroziga 40 million ana? Ha, taroziga 40 million. Mana bu maydalar sotilgan. Surxondaryolilarniki. Ayoqda 10 tasi, bu yoqda 5 tasi turibdi maydalar. Ha, bir atalarni. Ha, bir atalarni. 5 tangiz, 10 ta avlikulmi? Ha. Alloh rozi bo'lsin. Hamma odam chorvadan hamma ishni baraka topsin. Shunday aka. Va tepada kecha ko'rsatgan chiqargan videomizda tepamizda mol qolmadi. Mana faqat karantinda turgan 40 bosh molimiz qoldi. Yo'q-da. Tepadan molimiz qolmadi. Faqat qolganimiz mana shu qoralarda qoldi. Tepada faqat shu karantinda ham mollarimiz qoldi 40 bosh. O'ti qolgan qutkani bu yoqqa tushibdi. Ha, tepadagi hammasi men pastga avlikulni qo'shdim. Bunu mu? Videolarınız yakınlığımız ya Gazi Bey. Aha. Hemen de çoraz omadı. Omadılar. Aka misafirde, aka ülkelerim, aka telefon kılı yaptı. Vengriya'dan telefon kılı yaptı. İtalya'dan telefon kılı. Keçe bana, bitti akamız Soçi'den telefon kılı. Vesaire aylığı pul çıkar verdim. Aka bana mal çıkar verdim keçe. Ben demeden aka, Gülistan tamamından aka, üçte mal çıkar verdim. Bana bugün yeni pullarını da şey vere. Huda halısı. Huda halı. Tanemeyim aka bilmiyim. Telefon kılı, ülkem üçte mal çıkar verdi. Gülistan'ın şapıra var taşıp, yani bugün indi anandan taşa verirdi. Etip gittiğin o merizi? 99 leybilen 102 36 64. Merike. Az benim o meri? 99 leybilen. Turist 95. Turist 95, 90 07. Dilşat. Dilşat 88 leybilen 657, 57, 57 adıl beydi. Manik. Ortalı 3 kişi daha kalırsa şuğulanlar, kuraşanımızı. Hizmetlerimiz. Hizmetlerimiz. Baba o da bittamiz telefonimiz uçuk bo'lsa, ikkitamizga qilaversin. Bexijolat, ha. Meniki bo'lsa, uçuk bo'lsa sizga, sizniki uçuk bo'lsa Dilshod bega qilaversin. Xudo xolasa uchovimizdan bittamiz bog'lanamiz aka. Dastavkalarimiz bor. Ajdaniga tushib qolsanglar, keyingi nomerga o'tib ketaveringlar. Shunday, shunday aka. Ajdaniga tushib qolsa. Maqsad bizaga sotish, sotish aka, sotish shunaqa aka. Olgan odam baraka topsa, biz ulardan olingan puldan baraka topsak. Shunaqa aka. Negativchilarimiz uyda ham to'y bo'laversa, negativchilarimizdan katta-katta fermalar qilib, xudo xolasa aka, biz ham kommentariyalarda omad bo'lsin deb yozib qo'yaylik aka. Neni, aka bitta narsani aytaman, negativ kim yozadi bilasizmi? Ha. Menda xafa bo'lmas, hech qaysi suvdagar, suvdagar yozadi. Raqobat kuchli. Shunday, shunday. O'shanchu. Hozir O'zbekistonda 12 ta tamojining bo'lsa, 12 ta tamojindan 11 tasida mol kirgan. Shunday. Oq. Shunday. Endi baraka, faiz, anu. Aldam haldamni yo'q joyda baraka bo'ladi. Karvon bir rizqi bo'ladi aka, rizqi Allohdan hammasiniki aka. Hammasiniki. Shuncha har doim gapirib ketamiz videolarimiz Azizbek, halollik foydadan ustun, rizqini Alloh beradi. Shunday aka. Bandasi faqat to'sqinlik qiladi. Negativ yozdi. Bir jinnilikdir. Shunday, shunday. Sizlarni ham xudo xolasa Alloh ishingizga bir rivojini berib, shunday. Bir nimalar bilan chalatib qo'ysin. Shunday aka. Mana buni bosib qo'yinglar, mana bu yigitga ham. Musofirda yurgan aka-uka opa-singillarim charchamasin. Ishlariga omad. Alloh har doim o'zlarining panohida bo'lsin. Aka, musofirda aka-ukalarimiz ham uyiga tinch, omon-eson qaytib kelsin aka ishlar. Sog' bo'lsin. Uyda bo'lmagan uyda 100 ta 100 ta mol bo'lsin. Film tugadi. Sog' bo'ling. Tamam.